demak sizlar bilan endi retsessiv epistaz ko'ramiz. Retsessiv epistaz. Birinchi belgimiz qarang. Xo'p. 9 3 4 belgisi, ya'ni fenotip bo'yicha. Demak bu qarang, belgisi piyozda postning rangida, piyozda post rangini siylanishi. Xo'p, agar A holatda bo'lsa qizil, kichkina A holatda bo'lsa sariq post katta bir rang hosil qiladi. Endi bu yerda ya'ni rangga to'sqinlik qilmaydi bu. Rang hosil qiladi. Kichkina B'imiz esa inhibitor mana endi bu. Inhibitor bo'ladi va oq rangni yuzaga chiqaradi. Ana endi shundan kelib chiqqan holatda ayting. Qizil, sariq, oq nechta xil belgi bo'ldi? 3 xil, to'g'rimi? Nisbatan 9 3 4. Endi qarang. Digitalizatlarni chachishtiradigan bo'lsangiz mana. Xo'p. Katta bir, katta bir. Xo'p, mana bu holat. Xo'p, demak, mana bu holat. Bu holat. Yoki mana bu holat mana. Xo'p. Qarang. 122 412 121. Endi qarang. Katta nima edi bizda? Qizil edi, to'g'rimi? Ya'ni bizda kichkina B va kichkina B inhibitor bo'lgancha bu ta'sir qilmaydi. Bu ham nima bo'ladi? Qizil. Bu ham qizil, bu ham qizil. Endi katta A'imiz qizil edi, lekin kichkina bizda nima bo'lib qolar edi? Oq, bu sariq, to'g'rimi? Bu ham sariq va mana bu yerimiz oq. Bundan kelib chiqqan holatda 9 ta qizil, ha? Xo'p, 4 ta oq va 3 ta sariq rangni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni nisbat 9 3 4. Tushunarlimi? Yozib olamiz bo'lmasa. Qarang, endi sizlar bilan ochig'i qon guruhlarini ham bir yo'la o'tib ketishga majburman, chunki retsessiv epistazda Bombay fenomeni degan narsa bor. Ya'ni u nima ekan? Qarang. Xo'p, bilamizki, odamlarda qon guruhlarining birinchi belgisini o'rganamiz. Qon guruhlari. Demak, birinchi qon guruh mana shu holatda bo'ladi. Birinchi qon guruhining belgisi E0. Ikkinchisi EA yoki xo'p, heterozigota holati EA0 holati bo'ladi. Bu qaysi qon guruhi ekan? 2. Uchinchi qon guruh mana bu holat mana. Buni ham heterozigota holati bor. EB0. Bu uchinchi qon guruhi. To'rtinchi qon guruhi o'zi doimo heterozigota holatda bo'ladi. Mana bu holat mana to'rtinchi qon guruhi. Endi birinchi qon guruhi retsessiv holatda siylanadi. Bilib oling, doimo retsessiv. Qolgan 2-3 qon guruh dominant holatda siylanadi. Tushunyapsizmi? Endi qarang. Bombay fenomeni. Bombay fenomeni. Ya'ni Bombay fenomeni deb nom olishga sabab Hindiston Bombay shahri aholisi qoni tekshirilganda ularda o'sha tabiiy ravishda buni nima desak bo'ladi? Bu qanaqadir o'sha epistaz genlarida ta'sirida rivojlanadigan narsa, ya'ni qon guruhlari qarang, H geni kelganda demak hammasi birinchi qon guruhiga aylanib ketaveradi. Ya'ni mana bu H geni qon guruhiga ta'sir qilmaydi, lekin mana bu kichkina H geni inhibitor vazifasini bajaradi. Inhibitor vazifasini bajarib, hamma qon guruhini qaysi qon guruhiga aylantirar ekan? Birinchi qon guruhiga aylantirib ketadi. Bu qon guruhlarini yuzaga chiqaradi, bu misol uchun. Guruhlarni yuzaga chiqaradi. Misol uchun sizlar bilan demak nisbatlarni hozir ko'ramiz birin-ketinlikda. Qarang, biz agar ikkinchi qon guruhli heterozigotali, mana deheterozigotali bilan uchinchi qon guruhli deheterozigotalikni chachishtirsak, demak qanday qon guruhlar namoyon bo'lishini ko'rib chiqamiz. 1 2 va pinnikatiga to'liq yozamiz. Demak, katta A dan 2 ta, 0 dan 2 ta. Katta H, kichkina H, katta H, kichkina H. Bu yoqda katta B, katta B 0 0. Sallilohu qo'yib, katta H, kichkina H, katta H, kichkina H. Va pinnet qilamiz.
Hop, mana bu ham sal. Hop. Qarang, yozamiz demak. A, B, H, H. A, B, katta H, kichkina H. B, 0, katta H, katta H. B, 0, katta H, kichkina H. Hop, A, B, katta H, kichkina H. A, B, kichkina H, kichkina H. B, 0, katta H, kichkina H. B, 0, kichkina H, kichkina H. Endi A, 0, katta H, katta H. A, 0, katta H, kichkina H. Hop, 0, 0, H, H. 0, 0, katta H, kichkina H. Oxirgi qator A, 0, katta H, kichkina H. A, 0, kichkina H, kichkina H. Hop, 0, 0, katta H, kichkina H. 0, 0, kichkina H, kichkina H. Endi biz fenotipik sinf necha xil hosil bo'ladi shunda? 4 xil. Ya'ni maytga qo'yib olamiz. Birinchi qon guruhdan nechta chiqadi? Ikkinchi qon guruhdan nechta chiqadi? Uchinchi qon guruhdan nechta chiqadi va to'rtinchi qon guruhdan nechta chiqadi? Sanaymiz birinchi qon guruhlar. Birinchi qon guruh bo'lishi uchun ham ikkitasi qanaqa bo'lishi kerak? 0, 0 bo'lishi kerak. Ham kichkina hashlari bo'lishi kerak. Demak, 1, 2, 3, 4. Mana ham kiradimi? Chunki bunda ham kiradi. Kichkina hash ku ikkita, 5 ta, 6 ta, 7 ta. Nechta birinchi qon guruh bor? 7 ta. Yana qaytaraman. Mana nollar o'zi birinchi qon guruh, lekin kichkina hashlar ham mana ingibitor gen ta'sirida birinchi qon guruhga aylanyapti. O'zi mana qarasang ikkinchi qon guruhi, lekin ingibitor ta'sirida qanaqa rangga aylanyapti? Birinchi qon guruhga aylanyapti. Xo'p, endi qarang mana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xo'p, yana mana bu ham 7, to'g'ri, bu ham 0, 0 ku. Demak 7 ta. Endi ikkinchi qon guruhni qidiramiz. Ikkinchi qon guruhi uchun nima bo'lishi kerak? A, 0. Bitta, ikkita. Hop, yana bitta bor. Qayerda bor endi? Ikkita, mana. Nechta ekan? 3 ta. Uchinchi qon guruhlar bo'lish uchun B 0 bo'lishi kerak. Bitta, ikkita, 3 ta. Bu birinchi qon guruhga aylanib qolgan. Bu ham 3 ta. Endi to'rtinchi qon guruh bo'lish uchun A bo'lishi kerak. 1, 2, 3. Ana sizga fenotipik nisbat haligida yozganimizdek 7, 3, 3. Xabar tushundimi? Yana qaytaraman. Mana shu kichkina H geni birgalikda kelganda hamma qon guruh ta'sirini bo'g'ib turib, birinchi qon guruhga aylantirib ketaveradi. Tushunarlimi? Yozamiz.